Remont boshlayapsizmi? Ammo devorlar hali tayyor emasmi? Sifatsiz suvoq keyinchalik katta muammoga aylanishi mumkin. Shu sababli to'g'ri tanlov professional jamoa. Ular obyektni to'liq ko'zdan kechirib, ishni rejalashtiradi va zamonaviy texnika bilan ishni boshlaydi. Asosiy kuch professional suvoq apparatida. Mahsulot apparatga solinadi va avtomatik tarzda qoriladi. Keyin esa devorga mukammal tarzda sepiladi. Va maxsus asboblar bilan ideal darajada tekislanadi. Natijada mukammal silliq devor. Bir kunda 150 dan 300 kvadrat metrgacha ish bajariladi. Mijozimiz esa natijadan mamnun. Ko'p qavatli bino yoki kvartirangiz bormi? Bizga murojaat qiling. Max Stroy sifatli suvoq kafolat bilan.